Ronaldoni faqat futbol o'ynaydi deganlar adashadi. Endi men biznesmen bo'laman. Ha, bu qishloqda o'zimning shaxsiy biznesimni yarataman. Ya'ni pirogxona ochaman. Jetellar kelib qolinglar, olib qolinglar, mana piroglar. Nima bo'ldi pirogga? Mayli, boshqa joyda qo'yaman. Piroglar bor, kelib qolinglar mana. Qalaysanlar, lyubimchiklar? Pirog yeysanlarmi? Yo'q, shart emas. Dahshat piroglarim bor. Qara, yeb ko'rlaring, davay, let's go, yeylaring. Sen futbolist emasmiding? Ha, endi bo'sh bo'lgan vaqtimda pirog sotaman-da. Ha, to'g'ri. Endi sizlar Argentinadan, ya'ni to'g'ri, Ispaniya sizlarni yengdi aytgancha. Sizlar endi Ispaniyadan yutqazganinglardan keyin qiladigan ishing yo'qda boshqa, to'g'rimi? Argentinani ham yengdi-ku Ispaniya. Endi lekin Ispaniya ham Argentina ham Barselona bo'lgani uchun ularni yengmagani u farqi yo'q. To'g'ri. Mayli, biz yutqazgan bo'lsak hali vaqt bor. Hali yengamiz. To'g'rimi, Johan obunachilar kommentariy yozib qoldiringlar. Biz yengaveramiz hali. Bizga hali ancha vaqt bor. Lekin men yaqinda futboldan ketaman. Bu chatoq bo'ladi. Sensiz futbol hovlab qoladimi bilmayman. Hovlasa hovlayversin. Mayli. O'zing bilasan, lekin yaxshi ish bo'lmayapti. Yaxshi ish bo'ladimi, yomon ish bo'ladimi? Xullas, endi men futbol o'ynamayman. Mayli bo'pti. Voy, yashil qo'g'irchoq nima uchun kerak? Ishing bo'lmasin, uning ichida kamerasi bor, seni kuzatib turibdi. Ha, tushunarli. Men bu yoqqa qo'yib qo'ydim. Chinnimsan, nimaga yoqqa qo'yibsan? Pirogdan olindan ko'ra. Qani hozir mana yeb ko'raychi. Bo'ladimi puli? Bo'ladi. Mazali ekanmi? Dahshat bo'lsa kerak deginchi. Yo'q, zo'r ekan rostdan ham. Dahshat ekan deyishim shart emas, zo'r ekan. Mayli, kelib qolinglar, yana kim yeydi? Kelib qolinglar, olib qolinglar, mana piroglar bor, issiqqina. Salgina suv qo'ygan, mayli, istib beraman. Ana yoqda nima baqir-chaqir bo'lyapti Jetel? Janob Ronaldo kelgan, o'sha pirog sotyapti. Tushunarli, rostdan ham Ronaldoga o'xshar ekan. Ronaldoga o'xshamaydi, Ronaldoni o'zi u. Rostdanmi? Ronaldo pirog sotyaptimi? Ronaldo futbol o'ynamayaptimi? U kelib qolinglar deb baqiryaptimi? Kelib qolinglar mana, olib qolinglar mana deb baqirish kerak. Kelib qolinglar, olinglar. Assalomu alaykum, brat. Va alaykum, qalaysiz yigitcha? Chotki pirog sotyapsizmi? Yo'q, futbol o'ynayapman, ko'rmayapsanmi? Pirog sotyapsiz-ku. Nima unda bilib turib so'raysan, jinnimisan? Endi hazillashdim, mayli. Pirogingizni yeb ko'rsam bo'ladimi? Mayli, yeb ko'r. Lekin agar menga yo'qmasa boru, vobshe gapirib o'raman sizni, boru, vobshe so'kib o'rishim mumkin. Nimaga so'kasan meni? Meni so'kkanni o'zim ham so'kaman. Yo'q, so'kish yomon, brat. Unda nega sen so'kmoqchisan? Endi hazillashib aytyapman, to'xtayman. Yeb ko'rishim kerak. Agar zo'r bo'lsa, jetellar maqtayapti, ama jetellar zo'r deyapti, bilmayman. Agar o'zimga yo'qsa, rostdan ham piroglaringizdan sotib olaman. Sen sotib olmasdan yemoqchimisan? Ha, birinchi tatib ko'rish kerak. Yo'q, unaqaga bera olmayman. Unda bo'lmasa olmayman. Mayli. O'zi biznes boshlamoqchi edim, yordam bergin, iltimos. Qanaqa yordam? Xullas, birinchi jetellarga tekin pirog tarqatishim kerak hammasiga. Ular tekinni yegandan keyin yana sotib oladi. Mayli, men bitta yeb ko'rgim kelyapti. Rosta qiziqyapman. Borib, mana pulni olib qo'ying. To'xtayman. Endi olib qo'ying. Bo'pti. Yeb ko'r, chiqani, yo'qsa keyin yordam berasanmi? Albatta yordam beraman. Hozir qaysini yeb ko'rsam ekan? Farqi yo'q, hammasi bir xil, mazali hammasi. Mayli, hozir ana shuni olib bering, mana yoqdagini. To'xta. Menga nima teginyapsan, jinnimisan? Yo'q, kechiring, qochib turing, mayli. Ana shu pirogni olib berganingizda, lekin o'shani yerdim, chunki o'zim olib qo'ydimmi, changsiz joyda turibdi. Mayli, hozir qo'yib beraman, to'xta. Tak, mana yeb ko'r, chiqani. Xo'sh, qani, mana shu tursin. Qani, mazali ekan rostdan ham, brat, yorib yuboribsiz. Qayerda o'rgandingiz buni pishirishni? O'rgandimda, ishing bo'lmasin. Xullas, yordam berasanmi, yo'qmi? Yordam beraman, albatta, janob. Menga piroglar bersangiz, bitta tarqataman. Mayli. Avval aytib chiq jetellarga, kelsin hammasi. Mayli. Voy jetel, Ronaldo pirog tarqatyapti. Tekin pirog, davay. Tekin desa hamma yugurasan, to'g'rimi? Tekin pirog, davay. Ronaldo tekin pirog tarqatyapti. Bo'mijga ham aytish kerak. Voy, bo'mij, qayaqasan? Tekin pirog tarqatilyapti. Och qo'yib o'tiribsan-ku, kakraz o'zi. Voy, tekin pirog hammang bor, hammang, davay, hammang. O'zimni uyimga ham kirib aytib chiqaymi o'zimda? Yo'q, hozir
Короче, men svet yoqib qo'yayin, vashcha qorong'i xonamda ichi. Pirogni qayerga qo'yib qo'ysam bo'ladi? Notebookim chekkaroq qolib turib, notebookim joyiga qo'yib qo'yaymikan? Notebook пока что mana shu yerda turib tursin, chunki hozircha ishlatmay o'tirib, mana uni yeyish kerak. Rosta mazali narsa ekan, rostdan ham qaranglar. Shu obunachilar yorvorishin narsa ekan. Bo'ldi, janob Ronaldoga yordam beraman endi borib. Qanaqadir yordam ber dedi-yu, o'sha yordamni berish kerak. Qayerga qo'ysam bo'ladi? Notebookka joy olmayapti. Yana bitta notebookim bor ekan. Qanaqa notebook gaz plitani ustiga qo'yib yonib ketmasa bo'ldi. Qayoqqa yonadi, yonmasa kerak, yo yonadimi? Obunachilar kommentariyga yozinglar chiqani, yonadimi yo'qmi? Mayli, hozir janob Ronaldoga tez-tez yordam bersam, keyin yana bitta ikkita ishlar bor, o'sha ishlar hal qilish kerak. Qanaqa ish qilmoqchisan, Joha deb so'rayotganlar bo'lishi mumkin oranglarda. Nima ishinglar bor, o'zim bilaman qanaqadir ish qilishda. Mana shu bomijga ham aytishim kerak, bomijam borib yesin, chunki juda mazali ovqat qilingan, mazza qilib yeb keladi. Muhimi tekin, unga tekin narsalar kerak, to'g'rimi obunachilar? Voy Bomich, Ronaldo tekin pirog tarqatyapti, chiq tez. Mayli, hozir boraman. Mayli, tezlash. Yo'q, kim qoldi? Menimcha qishloqda hammani aytib bo'ldim, desam adashaman. Bitta yo ikkita odamni aytdim hali. Hech kimni aytganimcha yo'q. Hozir mana bomijni bir amallab chiqarish kerak bu yerdan. Shu mana shu yerda yopib qo'yam, yomon sasib ketyapti borku. Keyin qanday chiqadi? Qanday chiqsa chiqsin, o'zi biladi xullas. Hozir mana shu yerda yopib qo'yaman. Vaqt chiqolmay qolar ekan. Yerda narvon qo'yganiga, bomij qani? Obbo ko'chib ketibdi shekilli. Kimni ovozi edi boyagi bo'lmasa? Men Jetel hazlashayotgandim bomijni ovoziga o'xshatib. Obbo yaramasa, sen bomijni ustidan kulyapsanmi shunda? Yo'q, yig'layapman, ko'rmayapsan mana. Yig'layapman, bomij bechora. Voy, kulma biron ustidan, tentak. Mayli, bo'pti, aql o'rgatma, ishing bo'lmasin. Mayli bo'pti. Mana shu yerda pirogxona qilib yuboraman, mekana dahshat bo'ladi. Bomijni joyiga. Keyin bomij kelib yig'laydi. Meni joyim qani? Meni joyimga nima qildinglar? Keyin aytaman bunga, men sen joyni pirogxona qildik deb. Keyin esa u aytadi, nima shunaqa sassiq joydan pirogxona qilasizlarmi deydi. Keyin bo'lmaydi. Keyin Ronaldo ham xafa bo'ladi. Sassiq joyga menga pirogxona qilishimga yordam berding. Bu yer sassiqxona ekan, nima qilarding yordam berib. Bundan ko'ra o'zim ko'chada o'tirib sotganim yaxshi edi deb qo'ymasin tag'in yana. Mayli, hozir mana bu yerdagi narsalar olib tashlab baribir bu yerda yashamayapti-ku, nima kimida bomij. Bu yerga pirogxona ham qurmaymiz. Shunchaki olib tashlayman. Kerak emas, sassib yotgandan ko'ra toza bo'lib turgani yaxshi. Tozalik tozalik haqida qanday maqol bilasizlar, yozib qoldiringlar. Tozalik qilsang olam seniki desanglar bo'ladi yoki shunga o'xshash xullas maqollar. Hozir xullas bitta cho't chiqib joy qilib beraman shu Ronaldo bratanga.